YouTube'da mashhur bo'lgan vlogger Shahzod Sobirov Yoshlar ittifoqi tomonidan Bo'stonliq tumanida tashkil qilingan media oromgohida o'zi duch kelgan qiziq holat haqida gapirdi. Ittifoq markaziy kengashidan kelgan Gulchehra Ashurova har bir ishtirokchiga Facebook'da 5ta odam nomidan soxta sahifa ochib tashkilotni maqtashni tavsiya qilgan. O'zbekiston Yoshlar ittifoqining xodimi, markaziy kengash xodimi Gulchehra opa 3-chi kuni nimani taklif qilyapti bilasizlarmi? Facebook'da har bitta yosh ittifoqining mansub xodimi Facebook'da alohida o'zini 5ta stranichkasi bo'lishi kerak. O'zini asosiy original profildan qo'ygan maqolasiga qolgan 5ta profildagi soxta profildagi kiradi, o'zini maqolasiga "O' zo'r bo'pti-ku, o' mashina holat bo'pti" degan deb qo'yishini aytdi. Bu aqlli odam gapimi shu? Gulchehra Ashurova taklif qilgani aytilayotgan soxta profillardan yozishga internet tilida trollar fabrikasi deyiladi. Trollar fabrikasi jamoatchilik fikrini o'zgartirish uchun yollanadi va odatda pulga ishlaydi. Bunday tajriba dunyoda keng yoyilgan va asosan saylov arafasida jamoatchilikning fikrini boshqarishda foydalanib kelinadi. BBC bir yilda 200 milliard so'mlik byudjetga ega bo'lgan ittifoq rostdan ham trollar fabrikasini yaratayaptimi deb Yoshlar ittifoqi matbuot kotibi Nodir Abduqodirov bilan bog'landi. Gulchehra Ashurov aniq menga aytdilar, men bu gapni gapirmaganman. O'zlari bilan gaplashganimizda men bu gapni gapirmaganman ularga. Treningda ishtirok etgan lektor deydimi, spikerlarda bu gap, bu muammoni o'rganganda shunaqa taklif chiqqan bo'lishi mumkin, lekin Yoshlar ittifoqi vakili sifatida men bu gapni gapirmaganman deb aytdilar. Bo'lmasam Shahzod Sobirov bu yerda yolg'on gapirayotgan bo'lib chiqishi mumkin. Unga nima qilish? Yo'q, Shahzod Sobirovni yolg'on gapirmoqda degan narsadan yiroqman. Chunki men u yerda o'zim bo'lmaganman, o'sha vaziyatni ustida Gulchehra Ashurova bilan biz gaplashgan, bu gapni gapirmaganman dedilar. Shahzodga aloqaga chiqmadi. Yoshlar ittifoqi a'zolari soxta sahifalar yaratmasligini ta'kidlagan Nodir Abduqodirov shu bilan birga vlogger Sobirovni ham yolg'on gapirgan deyolmasligini aytdi. Facebook shu yilning aprel oyida Rossiyadagi internet tadqiqotlar agentligiga bog'liq 300 ga yaqin sahifa va akkauntlarni yopdi. Facebook ma'muriyatiga ko'ra, bu sahifa egalari aynan soxta akkaunt ochish va odamlarni chalg'itish bilan shug'ullangan. O'zbekistondan 18 ming foydalanuvchi bu kabi trollar fabrikasi tomonidan yaratilgan soxta sahifalarni o'qib kelgan. Fransiyada o'tgan 2017 yilgi prezidentlik saylovlari arafasida Facebook'dagi 30 mingdan ortiq mana shunday soxta akkauntlar yopilgan. BBC O'zbek xizmati Facebook'da olib borgan izlanishlari natijasida Yoshlar ittifoqiga tegishli soxta akkauntlarga hozircha duch kelmadi. Vlogger Shahzod Sobirov esa Yoshlar ittifoqi tomonidan soxta akkauntlar ochish 200 lamachilik ekanligini ta'kidlaydi. Yig'ishtirish kerak. Bu markaziy kengashga ham javob, o'sha Gulchehra opaga ham javobim shu. Yo'qotish kerak bunaqalarni. Odamlarni realni ishontirish kerak. O'zi yozgan maqolaga boshqa bir o'zini ochgan profildan kirib kommentariy yozish degan ahmoqlik bu. 200 lamachilik bu. Nima bu? Sivilizatsiya emas, vulkanizatsiya bu.